Bilasizmi, krossovka bilan shug'ullanadigan brendlar mamlaka etik ishlab chiqarsa, buni o'ziga yarasha yaxshi taraflari bo'ladi. Misol uchun, krossovkaga o'xshab, ushbu etik juda ham yumshoq. Krossovkaga o'xshab, ushbu etik juda ham yengil. Materiallari, tuzilishi va ba'zida krossovkaga ishlatiladigan sistemali etigi ishlatiladi. O'shaning uchun brend bo'lgan, misol uchun, Puma, Nike, Adidasdan etik olishni tavsiya qilamiz. Xullas, bugun qo'limda Puma tarafdan ishlab chiqarilgan juda ham yengil va yumshoq sifatli etigimiz bo'ladi. Ko'p krossovkalarni deyman, etiklarni, oyoq kiyimlarni umuman obzor qilishdan oldin uni birinchi o'zim ham kiyib ko'raman. Bilish uchun sifatlimi, sifatsizmi, og'irmi, yengilmi, yumshoqmi, qattiqmi. Va mana bu Puma sakazimizni, etigimizni testdan, birinchi mana testimdan juda ham muvaffaqiyatli o'tdi deb ayta olaman. Sababi juda ham yumshoq. Etigimiz ani men o'tganini ko'rmadim. O'shaning uchun mening uchun bu yengillik va ko'rinish jihatdan juda ham strogi bo'lgan etigimizni birinchi navbatda menga yoqqani juda ham yengil va juda ham yumshoq. Men o'zim kiyib ko'rdim, yurdim. Va oyoqqa juda ham qulay, juda ham yumshoq. Men o'zi 46 kiyaman, lekin 45 kiydim. Menga zo'r o'tirdi va odatda etikda yoki umuman mana bu oldi turburchiroq bo'lgan, chiqib qolgan krossovkalardan, etiklardan mana bu tep qoladi menda bosh barmog'i, lekin bunda unaqa holat umuman sezilmadi. Bemalol ayta olaman, ya'ni oyog'im uchiga urilmadi. O'sha yaxshi tarafda deb ayta olaman. Men materialdan ko'rishlar mumkin, yaqindan rostdan kojiga o'xshatdim. Lekin men buni xarakteristikasini o'qiganimda Puma'ni yozishi bo'yicha bu koja zaminitsil ekan. Ya'ni etigimizda 100% hamma joyi koja zaminitsildan tashkil topgan. Tillari ham koja zaminitsil, men polni tili, ya'ni suv umuman o'tkazmaydi. Poshnasiga kelargan bo'lsak, poshnasi kiyib ko'rganda juda ham yumshoqlik berdi. Sababi mana bu egiluvchan zigzag formasidagi tishlari yumshoqlik beradi. Undan tashqari bu yedirilib ketmaydigan mana bu qalin poshna va mana bitta bo'lsa ko'rayotgan bo'lsangiz, oralig'ida yumshoq bir materiali bor. Bu narsa krossovkaga ishlatilgan, menimcha odatda o'shaning uchun buni ham bu yerda qo'llagan, o'shani hisobiga etigimiz juda ham yumshoq. Undan tashqari, anaqa soft foam anaqasini ishlatgan stilkasini bu уже тройной, uchinchi yumshoqlikni beradi. Etigimizni iplarini oxirgacha ko'tarib, bemalol polni yopib yurishingiz mumkin yoki mamlakatda oxirgi ikkita yoki bittasini olib tashlab tilini ham chiqarib yursangiz bo'ladi. Ichlari mex deb o'ylovdim birinchi ko'rinishda. Rostdan mexga o'xshaydi, lekin ushbu mex mana mana bitta ko'rayotgan bo'lsangiz, ma'lum bir joyga kelgandan keyin o'sha to'xtagan, lekin bu ham tekstil, buni orqasida yumshoq podushka va material bor. Ya'ni mex bo'lmasa ham, mana bu yumshoq mex bo'lmasa ham, bu issiq material polni krossovkaning ichida bor. Etigimizning orqa tarafdan ko'rinishi ham o'ziga yarasha chiroyli, Puma logotipi mana bu bor turib yopishtirilgan va bu etik Puma'ni Purtex oilasiga taalluqli. Va yana bitta yaxshi tarafi etigimizni polni tikilgan, chetlarini ko'rsatishga harakat qilaman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, etigimizni poshnasiga tikilib chiqqan polni aylantirib tikilgan ichkarida va tashqarida albatta Puma'ni qora etigini qora logotipi. Etigimizni ichiga kiradigan bo'lsak, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, qalin stelka va etigimizni teylarigacha yumshoq tekstildan tashkil topgan. Mana yaqindan ko'rsataman, ichida hech qanaqa plastmassa yoki qanaqadir rezina yo'q, balki tekstil va o'sha tekstil tepagacha ko'tarilgan va bu mana bu bo'ynida уже mexga aylanib ketgan.